Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Navbatdagi uyimiz Yashnobod tumani, Tashselmash mavzesida joylashgan. Orientirimiz Vundurkin maktabini orqa tomonidagi mahalla bo'ldi. Uyimiz 8 qavatli novostroykaning 3-chi qavatida joylashgan. Uyimiz 3 xona, 108 kvadrat metrdan iborat. Hozir men sizlarga kiruvrishdan boshlab tushuntirib o'taman. Bu yerda kiruvrish qatnov eshigimiz joylashgan. Uyimizga kirishimiz bilan chap tomonga mana shunaqa stroyniy mebel yasattirilgan. Hamma xonalarimiz razdelni bitta koridor orqali kiriladi. Uyimiz afterski proyekt asosida ta'mirlangan. Devorlarimizga sifatli moyishiy aboy va emulsiya ishlatilgan. Uyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonda bo'lsa oshxonamiz joylashgan. Mana shu oshxonamizdan o'zida bemalol bu yerda ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysanglar bo'ladi. Uyimizdan hamma mebel texnikalari qoladi. Mana shu ko'rib turgan hamma mebel texnikalar qoladi. Oshxona texnikalariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bu yerda moyka, gaz plita, vichka, bu yerda mikrovalnovka pech va bu yerda xolodilnik ham ko'rishingiz mumkin. Bularni ham hammasi qoladi. Mana shu shkafimizning ichida bo'lsa, dux kontrning kotelimiz o'rnatilgan. Uyimizning pol qismiga chiroyli qilib laminat, sanuzel va koridorlarga bo'lsa, kafel qilingan. Yotoq xonalardan tashqari hamma xonalar 100% to'pli pol qilingan. Uyimizdan hamma xonalarga mana shunaqa oq rangdagi shpondan yasalgan eshiklar o'rnatilgan. Bu yerda bo'lsa bitta detskaya spaniyamiz joylashgan. Bu xonamizdan o'zini balkoni ham bor. Hozir balkonni ham sizlarga ko'rsatib o'taman. Aslida kichkina balkoni bor, kofe ichib manzarani tomosha qilib o'tiradigan joy qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Uyimiz yaqinda remontdan chiqqan, remontdan keyin hali hech kim yashamagan. Bu yerda bo'lsa obshiy sanuzelimiz joylashgan. Bu sanuzelimizga sifatli sanuzel jihozlari va chiroyli qilib kafel qilib qo'yilgan. Bu yerda kir mashinani ham ko'rishingiz mumkin. Bu yerda bo'lsa roditelskaya spaniyamiz joylashgan. Uyimizning hamma xonasida konditsioner o'rnatilgan. Uyimizning mebel texnikalari ham hammasi yangi, hali umuman ishlatilmagan. Bu xonamizning o'zini sanuzeli ham bor. Bu sanuzelimizga ham chiroyli qilib kafel qilib qo'yilgan. Bu yerda bo'lsa boshida ko'rganingizdek zal joylashgan. Mana shunaqa chiroyli qilib divanlar zona qilib qo'yilgan. Xolagelli divanlar zona va stol zonaga ajratib qo'ysa ham bo'ladi. Juda ham fazli xonadon, hammamizga nasib qilsin mana shunaqa chiroyli va yangi uylarda yashash. Hozir endi men sizlarga ko'chaga chiqib mahallamizni ham ko'rsatib o'taman. Bu yerda uyimizdan tashqarisidan ham bitta ko'rinishi novostroykamizni ko'rib turganingizdek bitta podezli alohida tushgan novostroyka katta ko'chaga ham yaqin joylashgan. Bu yerda mashina qo'yish uchun avtoturargohlarni ham ko'rishingiz mumkin. Mana shunaqa chiroyli qilib asfaltdan qilib qo'yilgan. Uyimizning yonida bo'lsa maktab, bog'cha, bozorcha, chastniy maktab, bog'cha hamma sharoitlar bor. Uyimizning shundan orqasida bo'lsa bog'cha joylashgan. Bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu uyimiz yoqqan bo'lsa like bosinglar va o'z fikringlarni kommentariyalarda qoldiringlar.